agar siz har bir umurtqa pog'onasini olib uni 50-60 dollarga sotsangiz umurtqa pog'onasi uchun 2000 dollardan ko'proq pul topishingiz mumkin men jons bonsni kollej yotoqxonasida boshqa 3 ta xonadoshlarim bilan ochganman bolaligimda men suyaklar va osteologiya sohasida o'qishni xohlardim lekin bu men yashagan shtatda taqiqlangan edi shuning uchun oxir oqibat bu meni jons bonsni boshlashimga ge olib keldi bu odam hayoti davomida barcha tishlarini yo'qotgan barcha tishlaringizni yo'qotganingizdan so'ng pastki jag'ingiz suyakni o'zlashtira boshlaydi bu skelet 1920 yilga borib taqaladi tarixiy tomondan skeletlarga qarash juda ham qiziq bu bolaning skeletimi ha bu aslida juda noyob hikoya bilan birga keladigan homilalik skelet bu aslida fantom oyoq uning vazni 80 funtdan oshadi qismidir bugun men sport zalga bormasligim aniq rahmat ha men ham bormasligim kerak bu yerda siz tishlarning ichki tuzilishi va ildiz kanalini ko'rishingiz mumkin barchaga assalomu alaykum mister otabek tv kanaliga va dunyodagi yagona odamlar suyagi savdosi bilan shug'ullanadigan Jones bons do'koniga xush kelibsiz Bunda oldin men sizlarga mana shu do'kon haqida video qilib bergandim endi esa navbat ushbu do'konning asoschisi qolaversa tadbirkor shu yerda ikki ming o'n beshinchi yildan buyon o'z biznes faoliyati bilan shug'ullanib ushbu biznesni uch yuz dollar bilan boshlab hozirda juda katta daromadga ega bo'lgan inson bilan tanishamiz va undan intervyu olamiz hurmatli do'stlar bugungi mehmonim jons bons do'konining asoschisi jon pitcher beni Salom jon. salom bugun bu yerga kelganingiz uchun rahmat bizni kutib olganingiz uchun katta rahmat xo'sh siz bu biznesni 2018 yilda boshlagansiz to'g'rimi ha aynan shunday men Jones bonsni kollej yotoqxonasida boshqa 3 ta xonadoshlarim bilan ochganman menda kichik bir joy bor edi va shunday qilib men o'z biznesimni boshlagandim va nihoyat 5 yildan so'ng bu darajaga do'konimizni olib chiqdik yaxshi siz odam suyaklarining savdosi sohasida mutaxassissiz aytingchi bizning suyaklarimizni asl rangi o'zi qanaqa ha suyaklarning asl rangi tozalangandan keyin ozgina kulrang va sariq rangda ammo ular ko'rgazma zaliga kelganidan so'ng suyaklar kristalli tiniq va oq rangda bo'ladi yaxshi tarixdan ma'lumki nyu yorkda bunday noyob do'kon birinchi marotaba 1900 yillarning boshida ochilgan shu mavzuda batafsil ma'lumot berib o'tsangiz ha aynan shunday bu yerdagi eng birinchi kompaniyalardan biri aslida clay adams bir ming to'qqiz yuzinchi yillarning boshlarida tashkil etilgan va biz hurmat ko'rsatib ulardan o'rnak olib biznes ochishni xohladik va clay adams ya'ni bir ming to'qqiz yuz saksoninchi yillarga qadar ishlashdi va oxir oqibat ular boshqa kompaniyaga rebrendlashdi nyu yorkda boshlab 60 yildan ortiq faoliyat yuritib so'ng nyu jersiga e ko'chib o'tishdi va bu mavjud bo'lgan eng tarixiy osteologik ta'minot kompaniyalaridan biri shunday qilib jon bu juda g'ayrioddiy ish deyishim mumkin bir tomondan ya'ni axloqiy tomondan bunday turdagi savdo yaxshi emas ammo tibbiyot tomonidan bu juda ham foydali chunki biz suyaklarimiz haqida barcha ma'lumotlarni bilishimiz kerak to'g'rimi ha qo'sh. nima uchun o'z biznesingizni aynan odam suyaklarini savdosidan boshladingiz bu ajoyib savol biznesni boshlaganimning sababi uni yanada ommabop qilish edi bolaligimda men suyaklar va osteologiya sohasida o'qishni xohlardim lekin bu men yashagan shtatda taqiqlangan edi shuning uchun oxir oqibat bu meni jons bonsni boshlashimga ge olib keldi osteologiyani yanada ommabop qilish va stigmatizatsiya qilingan sohani yo'q qilish mening maqsadlarimdan biri edi aynan siz ta'kidlaganingizdek suyaklar tarixi uzoq va murakkabdir va jinoiy tarixga yani, aynan va hech kim bu haqda gapirmayotgan edi shunday qilib biz samimiy ommabop bo'lishini jamiyat a'zolari va keng jamoatchilikka kirishlari savollar berishlari va ushbu tarix haqida ko'proq ma'lumot olishlari uchun yo'l qo'ymoqchi edik e, bu yerda bizga eng g'ayrioddiy suyakni ko'rsata olasizmi oho bu yerda bunday suyaklar ko'p well, xo'sh bizda juda ko'p turli xil tibbiy bosh suyaklari bor men sizga bittasini shu yerda ko'rsataman bu shaxs boshlang'ich geriatrik bosh suyagi deb ataladi bu odam hayoti davomida barcha tishlarni yo'qotgan demak sud antropologiyasida shunday atama borki uni ishlatmasangiz uni yo'qotasiz shunday qilib agar siz tishlaringizni tishlasangiz so'rilishini his qiladigan doimiy bosim sizni pastki jag'ingizni joyida ushlab turadi barcha tishlaringizni yo'qotganingizdan so'ng pastki jag'ingiz suyakni o'zlashtira boshlaydi va uni tananing boshqa qismlariga qayta taqsimlaydi va keyin bu xoch tishlash yoki qiyshiq tishlashga olib kelishi mumkin kechirasiz bu tishlarimizga vaqtida qarab yurishimiz kerak degani bo'lsa kerak tishlaringizni doimo yuvib yurishga harakat qiling ko'rgazma zalida juda ko'p ajoyib suyaklar mavjud hozirgi vaqtda bizda 80 dan ortiq odamning bosh suyagi 130 ta umurtqa pog'onasi shuningdek 1890 yildan 1984 ming yilgacha bo'lgan kasallik tarixining rivojlanishini ko'rsatadigan skelet devorlari mavjud birinchi navbatda bu savdoga tarixiy nuqtai nazardan qaraymiz bu suyaklar saqlanayotgan joyni dunyodagi eng katta shaxsiy kolleksiya deb ayta olamanmi ha biz haqiqatan ham eng kattalardan biri bo'lishga intilamiz va har kimni buni ko'rish uchun pastga tushishga taklif qilamiz men buyuk britaniyada o'qiganman va bu odam ham qachondir angliyada yashab o'tgan deb o'ylayman shundaymi ha bu shaxs bu skelet ko'rgazma zalida mavjud bo'lgan eng qadimgilaridan biri eng qadimgi Ha, tarixiy jihatdan eng qadimgi bu millikan va lali tibbiy skeleti va biz buni bu yerdagi muhr orqali aytishimiz mumkin bu juda nozik va ko'rish qiyin ammo bu qora muhr kompaniyadan va bu ularning eng qadimgi logotiplaridan biri ushbu skelet 200 yoshdan oshgan bo'lishi mumkin biroq men hozirda uni yaxshiroq saqlash uchun sud antropologlari guruhi bilan ishlayapman bunisi haqida nima deya olasiz bu ham buyuk britaniyadan bu adam ruli nomli kompaniyadan siz bu yerda ko'rishingiz mumkin adam ruli hozir ham biznesda bugungi kunda ham faoliyat yuritayotgan yirik osteologik ta'minot kompaniyalaridan biri bo'lib a, bu skelet bir ming to'qqiz yuz -19 yigirmanchi yilga borib taqaladi tarixiy tomondan skeletlarga qarash juda judayam qiziq ammo buyuk britaniya aqshga qaraganda qonun bilan ko'proq cheklovlarga ega chunki men bilganimdek britaniyada agar odam suyagi yuz yoshdan oshgan bo'lsa bu suyaklarni sotish mumkin to'g'ri ammo aqshda bizda maxsus federal qonun yo'q shunaqami to'ppa to'g'ri mavjud davlat va federal qoidalariga rioya qilish har doim muhim ayniqsa osteologik ta'minot kompaniyasi sifatida biz har doim hamma narsa federal qonunlarga muvofiq ekanligiga ishonch hosil qilishni istaymiz aqshda ikki ming to'rtinchi yildagi teri va to'qimalar to'g'risidagi qonun kabi qonunlar mavjud ammo har bir mamlakatda inson qoldiqlari bo'yicha o'ziga xos qonunlar bor va u bilan nima qilish mumkin nima qilish mumkin emasligini ham bilamiz bilaman aqshning uchta shtati luiziana jorjiya va tenissi shtatlarida bu borada maxsus qonun va qoidalar mavjud ha to'g'ri luisiana inson osteologiyasini to'g'ridan to'g'ri taqiqlagan yagona shtat bu siz unga umuman egalik qila olmaysiz degan ma'noni anglatadi jorjia va tennissi shtatida inson osteologiyasiga egalik qilishga ruxsat berilgan lekin ular kelib shtat chegarasidan chiqib ketolmaydi ya'ni agar ular u yerda bo'lsa bu qonuniydir lekin siz uni shtat chegarasidan olib chiqa olmaysiz demak bu avtonom shtat shunday qilib hozirda nyu york shahrida u uchta shtatdan tashqaridamiz shuning uchun biz ishlay olamiz yaxshi bu do'kondagi eng qimmat suyak qaysi biri ha demak bu yerdagi eng qimmat suyak aslida bizning parchalangan inson bosh suyagi bo'ladi bular biochen bosh suyagi yoki portlagan bosh suyagi deb ham ataladi inson bosh suyagi asosan 26 ta alohida suyaklardan shu jumladan quloqdagi suyakchalardan tashkil topgan va bu yerdan siz ular kimyoviy jihatdan ajratilganini va metalsozlik va apparatlar orqali qayta yig'ilganini ko'rishingiz mumkin shuning uchun anonim inson bosh suyagi qismlarini yaxshiroq tushunishi mumkin bu tibbiy ta'minot kompaniyasi tomonidan yaratilgan bu germaniyada joylashgan somso kompaniyasi va bu skeletning eng qiziq tomoni shundaki agar siz stentning pastki qismiga qarasangiz unda g'arbiy germaniya muhri bosilgan bu shuni anglatadiki bu qism berlin devori hali ko'tarilgan paytda ular g'arb va sharq o'rtasida farqlashayotgan paytda mavjud edi demak bu qismlar pufakchada mavjud emas ular jahon tarixining kengroq kontekstida mavjud va bu haqiqatan ham ko'rgazma zalidagi tarixiy skeletidir bu bolaning skeletimi ha bu aslida juda noyob hikoya bilan birga keladigan homilalik skelet bizga hozir nafaqada bo'lgan shifokor murojaat qildi va u 1980 yilda tibbiyot fakultetida o'qiyotganda uni sotib olgan edi men buyumni sotib olishdan oldin tekshirganimda bu qism juda aniq ko'rinadi dedim bu kilgore xalqaro skeletiga o'xshaydi va u aytdi men nyu york universitetida talaba bo'lganimda kilgore xalqaro stend o'rnatdi va men uni ulardan sotib oldim men aytdimki voy bu juda ham qiziq chunki bizda kilgore xalqaro katalogining asl nusxasi bor agar siz bu yerga qarasangiz skelet qachon ishlatilgan va qachon mavjud bo'lganini ko'rsangiz bo'ladi katalogning ichki qismida esa to'g'ri sahifani ochib olay hozir bir daqiqa mana bu yerda ko'rishingiz mumkinki bu aslida ham shu holatda turgan skelet bu yerda siz akril asosni ko'rishingiz mumkin shunday qilib bu skelet ushbu kompaniyadan kelganligini tasdiqlaydi shunday qilib sotiladigan narsasi bo'lgan mijoz bilan suhbatlashish orqali biz uning og'zaki hikoyasini oldik men uni nyu york universitetidan oldim uni kilgori xalqaro kompaniyasidan oldim keyin bizda bunga rozi bo'lish uchun vizual dalillar bor edi ha bizda bu tarixni tasdiqlovchi katalog mavjud va biz bu 80 yillarning asl nusxasi ekanligini tasdiqlay oldik ha bu juda ham g'ayrioddiy iltimos bizga yashil shishaning ichidagi bosh suyakni ko'rsata olasizmi bu aslida fantom bosh suyagi rentgen texnologiyalari fantom bosh suyagidan foydalangan va ular rentgen apparatlarini kalibrlash uchun ishlatilgan shunday qilib u inson bosh suyagining haqiqiy tomonlarini taqlid qiladi va rentgen texnologiyalari rentgen nurlarini skanerlashni o'rganayotganlarida bosh suyagini qanday joylashtirishini bilishadi bular juda kam uchraydi va hozirda shaxsiy kolleksiyalarda bor yo'g'i yigirmatasi bor va bizda hozir ulardan o'n bittasi mavjud bu eng qimmatmi yoki siz bundan avval ko'rsatgan skelet qimmatroqmi agar bu jismoniy bosh suyagi bo'lsa fantom bosh suyagi eng qimmat hisoblanadi va agar u kamdan kam uchraydigan bir martalik buyum bo'lsa portlagan bosh suyagi fantomlar aslida turli xil variantlarda keladi agar shu yerda qolsangiz sizga ko'rsataman bu aslida fantom oyoq uning vazni 80 funtdan oshadi bu juda ham og'ir va bu rentgen texnologiyalari tomonidan ishlatilgan yana bir qism shuning <muchim> uchun men uni bu yerga olib kelaman bu qism qanchalik og'irligini his eting qani marhamat Vo xudoyim <muchim> bilaman demak bularning barchasi qatron <muchim> va u bitta blok bu qism aslida sintetik ammo u tibbiyot tarixining juda muhim qismidir bugun men sport zaliga bormasligim aniq rahmat ha men ham bormasligim kerak okay. yaxshi -şey. jon ha ha davom uh, eting men sizga inson orqa miya devorini ham ko'rsataman бу aslida bu bizning eng mashhur bo'lgan narsamiz hozirda bizda mamlakatdagi eng katta umurtqa pog'onalari to'plamlari mavjud va bu yerda u haqiqatdan ham ehtirosli loyiha sifatida boshlangan mening sohamda olmoslarni parchalash deb nomlangan mavzu bor agar siz katta olmosni sota olmasangiz uni mayda bo'laklarga bo'lasiz va u ko'proq pulga sotiladi agar siz har bir umurtqa pog'onasini olib uni 50-60 dollarga sotsangiz umurtqa pog'onasi uchun 2000 dollardan ko'proq pul topishingiz mumkin nisbatan umurtqa pog'onasi muntazam ravishda 600 dan 1200 dollargacha sotiladi shunday qilib sanoatda bo'lgan vaqtimda men ushbu usul yordamida 500 dan ortiq orqa miyalarni bo'linganini ko'rganman men uchun bu kitob sahifalarini yirtib tashlash foyda olish yes. uchun uni ramkaga solishga o'xshaydi shuning uchun men tibbiy bilim saqlab qolish uchun iloji boricha ko'proq umurtqa pog'onasini saqlashga harakat qilaman ho'p siz narx haqida gapirdingiz va endi men uh, mijozlar haqida so'ramoqchiman ko'rinib turibdiki sizning asosiy mijozlaringiz tibbiy universitetlari muassasalar ba'zi laboratoriyalardir ammo bu mijozlarning bir toifasimi yoki masalan favqulodda vaziyatlar vazirligi vakillari ham bu suyaklarni sotib olishadimi chunki odam suyaklarini qayerga ko'milganini aniqlash uchun maxsus kuchuklarni o'rgatish uchun ham haqiqiy suyaklar kerak to'g'rimi ha ho'p aytingchi sizning mijozlaringiz kim albatta osteologiya va suyaklarni o'rganish ko'p tarmoqli sohadir biz vizual effekt bo'yicha rassomlardan tortib skelet tizimini yaxshiroq o'rganishga harakat qilayotgan mijozlar bilan ularning modellarini qanday shakllan bilish uchun ishlaymiz kadavr itlarni tanani tiklashga o'rgatish uchun bo'shashgan suyaklarni sotib olgan qidiruv va qutqarish a'zolariga sport olimlari va sport terapevtlari shifokorlar stomatologlar va chirotraktorlargacha bu juda katta soha hatto universitet a'zolari va shifokorlargacha demak bu haqiqatdan ham juda katta savdo maydoni va juda ko'p turli xil ta'lim fanlari undan foyda olishlari mumkin shuning uchun ular bizning eng katta mijozlarimizdir lekin men har doim bu haqiqiy odamlar ekanligini aytmoqchiman bu bema'nilik emas bu bezak emas ular aldashlari mumkinku mijozlarga qanday talablaringiz bor bu to'g'ri bu yerda biz har doim ham mijozlar nima qilishini nazorat qila olmaymiz ammo mijozlar qo'ng'iroq qilganda odatda de... biror narsa sotib olishdan oldin ular bizga elektron pochtadan xabar jo'natishadi biz odatda elektron pochta manzilining ejusini qidiramiz yoki ularda bu yo'q bo'lsa biz har qanday turdagi hujjatlarni yoki ular qilayotgan ishlarni sertifikatlashni so'raymiz ushbu qismlarning ko'pchiligining narxi tufayli odamlar ularni injiqliklari uchun sotib olmaydilar ular birinchi navbatda biz bilan bog'lanishadi va biz mijoz bilan kerak bo'lganda ishlaymiz shunday qilib agar ular tibbiy yoki ta'lim maqsadlarida foydalanmoqchi emasligini bilsak ko'pincha ularga rad javobini beramiz bu skelet haqida nima deyish mumkin ular ham sotuvdami bular ha ular uchun mukammal bu qancha turadi bu hozirda olti yarim ming olti yarim olti yarim ming yaxshi shunday qilib masalan bir kishi bu yerga hozirgina kelgan va ve... tasavvur qiling o'sha odam ushbu skeletni faqat uyiga bezak uchun sotib olishni xohlashini aytdi demak uni sotib olishni hech qanday imkoni yo'q to'g'rimi ha shunday agar shaxs bu shunchaki bezak uchun ekanligini aitsa va undan ta'lim maqsadlarida foydalanishni istamasa biz odatda ularni rad etamiz biz ushbu qismlardan to'g'ri sabablarga ko'ra foydalanayotgan o'qituvchilar va ishlaydigan mutaxassislar qo'liga ge qaytib kelishiga ishonch hosil qilishni istaymiz men har xil xususiyatlarni ko'rsatmoqchiman yaqinroqdan olishingiz mumkin mm -hmm. boshladik yaxshi xo'sh bu ko'rgazmali bosh suyagi u inson tanasining turli qismlarini namoyish etadi qizig'i shundaki siz buning orqa qismini olib tashlashingiz va uni ochishingiz mumkin va siz suyuqliklar qayerga to'planishini ko'rish uchun quyining ichki qismini ko'rishingiz mumkin shunday qilib bu qismlar ochilishi mumkin bo'lgan turli xil e, kesiklar bilan qilingan shuning uchun inson bosh suyagi aslida ichi bo'sh ekanligini ko'rishingiz mumkin shuning uchun plastmassadan foydalana olmaymiz chunki u uni takrorlay olmaydi yani endi agar men pastki jag'ni pastga tushirsam siz inson tishlarining ikkiga bo'lingan ko'rinishini ham ko'rishingiz mumkin bu yerda siz tishlarning ichki tuzilishi va ildiz kanalini ko'rishingiz mumkin bu haqiqatdan ham tibbiyot tarixining aql bovor qilmaydigan qismi edi va odatda stomatologlar tomonidan qo'llanilgan shunday qilib bu ko'rgazmali bosh suyagida turli xil tayyorgarliklar amalga oshirilgan avval siz bosh suyagining ichki qismini ko'rish uchun bosh suyagining qopqog'ini yechib olasiz hozir mana 1 daqiqa shundan so'ng mana shunday ma'qul shundan so'ng qulflarni ochishingiz mumkin va bu pastki jag'ni ko'rsatadi bu yerda esa odamning bosh suyagi ikki xil qismdan iborat uning sagital kesmasi bor bu bo inson tanasining sagital tekisligi bo'lib bosh suyagi aslida yarmiga bo'linishi mumkin bu yerdan siz burun bo'shlig'ini ko'rishingiz mumkin va burun kanalidagi burun suyagining aslida o'zaro ta'sir qilish usuli va bu inson bosh suyagi uchun eng murakkab tayyorgarliklardan biridir bular birinchi navbatda anatomiyani yaxshiroq tushunishga harakat qilgan stomatologlar shifokorlar va tibbiyot talabalari tomonidan ishlatilgan shu yerdan men uni qayta birlashtiraman va mahkamlayman hozir bosh suyagi qalpoqchasini juda ehtiyotkorlik bilan qo'yish kerak siz uni bosh suyagi ichida joylashgan bir nechta igna bilan bir qatorga qo'yishingiz kerak endi mana shunday hozir endi bosh suyagini teskari qo'yish lozim pastki jag'ni dastlabki holatga qaytarish kerak prujinalarni <regyna> ham joyiga keltiramiz va bu ko'rgazmali bosh suyagi ular juda kam uchraydi va topish qiyin ularning aksariyatida tishlari sindirilgan va agar siz odamning bosh suyagini to'g'ri ushlab turishni istasangiz bu yerda bir qo'lingizni pastki jag'di shunga o'xshash va keyin ikkinchi qo'lingizni tepada ushlab turasiz shunday qilib bosh suyagining qalpoqchasi tushib qolmaydi ha shunday to'g'ri shundaymi ha demak shunday ushlab siz vazn va tuzilishini his qilishingiz mumkin tushunyapsizmi bu siz kutgan narsami yengilroqmi yoki og'irroqmi men buni har doim o'z mijozlarimizga ko'rsatishni yaxshi ko'raman shu tariqa ular skelet anatomiyasini yaxshiroq tushunishlari mumkin o'zimni xuddi qo'rqinchli filmga tushib qolgandek his Qo'y, Uh, biz har doim har bir odamning tajribasini turli nuqtai nazardan tushunish va hamdard bo'lishni yaxshi ko'ramiz tushunganingizdek og'riqli tajriba degan bo'lardim ha, unaqa emas degan umiddaman umid qilamanki hammasi qiziq va foydali qiziquvchanlik ham me'yorida bo'lgani ma'qul ha to'g'ri rahmat arzimaydi xo'p uyimizning dizayni uchun qaysi suyaklarni sotib olishimiz mumkin Kech bo'lmasa bitta kichik suyak bo'lsa ham yani bo'ladi buni tavsiya qilmaymiz hammaning bilim olish va tushunish huquqiga ega ekanligiga ishonamiz shuning uchun bu qismlar o'quv materiali uchundir lekin behuda emas shunday qilib biz hech qachon bu qismlarni bezatish uchun ishlatishni omma oldida targ'ib qilmaymiz ularning to'g'ri sabablarga ko'ra ishlatilishiga ishonch hosil qilishni istaymiz tibbiy ta'minot kompaniyalariga o'xshab agar sizga dori darmonlar sotiladigan bo'lsa agar siz ushbu dori darmonlarni qabul qilsangiz va uni noto'g'ri sabablarga ko'ra ishlatsangiz kompaniya buni nazorat qila olmaydi ammo kompaniya sifatida biz hamma uchun ta'lim va ommaga ochiqlik haqidagi sa sodiq ekanligimizga ishonch hosil qilishni istaymiz shuning uchun biz qismlarni sotamiz ammo undan to'g'ri ta'lim maqsadlarida foydalanish kerak siz biznesni uch yuz dollar bilan boshlaganingiz rostmi ha to'g'ri men biznesni uch yuz dollardan boshlagandim siz tailandliksiz aqshga shunchaki talaba sifatida ketgansiz shuning uchun siz har qanday talaba yoki immigrant duch kelishi mumkin bo'lgan barcha muammolar va qiyinchiliklardan o'tgansiz to'g'rimi albatta men endigina boshlaganimda times Square'da birinchi marta ishga kirishganimda tashrif qog'ozlarimni umid bilan tarqatganimni eslayman lekin biz 5 yildan ortiq vaqtdan buyon biznes bilan shug'ullanamiz va bu sohada erishgan yutuqlarimizdan juda faxrlanaman yaqin kelajakda qanday rejalaringiz bor bir kun kelib muzeyga ega bo'lish hammani hozirgi ko'rgazma zalimizga tashrif buyurishga taklif qilamiz lekin biz har bir kishi bepul tashrif buyurishi mumkin bo'lgan muzey bo'lishini istaymiz va pekinga ishonchingiz komilmi agar pul bo'lsa biz bu do'konga kelishni istagan obunachilarimizga shuni aytishimiz kerakki agar siz haqiqatan ham bu yerga kelishni xohlasangiz oldindan maxsus turni bron qilib qo'yishingiz togi kerak hozirda biz juma kunlari turlarni o'tkazmoqdamiz faqat juma kunlari ammo biz dissertatsiyani tugatganimizdan so'ng biznesda to'liq vaqt ishlaymiz keyingi bir necha oy ichida uni kengaytirishni ko'rib chiqmoqdamiz u yerdan siz shunchaki veb saytga kirib turni rejalashtirishingiz mumkin bo'lgan sayohat sahifasi mavjud u yerdan jamoadan kimdir sizni kutib oladi siz kelib barcha qismlarni ko'rishingiz va ushbu qiziqarli tarix haqida ko'proq bilib olishingiz mumkin yaxshi yana bir narsa bizga suyaklarni tozalash evolyutsiyasini ko'rsata olasizmi chunki siz menga ko'rsatganingizda bunisidan boshlab bunisi bilan tugatgansiz aynan shu ushbu devor hozirda inson qoldiqlari va ularning so'nggi 100 yil ichida qanday rivojlanganligini namoyish etadi bu bizni eng qadimgilarimiz biz sud antropologlari bilan uning qayerdan va tarixining qaysi davri ekanligini yaxshiroq aniqlash uchun ishlayapmiz ammo bu juda uzoq vaqtga to'g'ri kelganligi sababli hozir bu juda qiyin. Hozir bu yerda 1850 1890 1920 1940 1960 kki u keyin 1984 yil deb taxmin qilinmoqda ana ulari e ise... bunisini eng zamonaviy deb ayta olasizmi bu eng zamonaviysi to'g'ri va bu keroline biological supply kompaniyasidan shunday qilib biz buni aniqlashda qiladigan narsa ular tarixning qaysi qismidan ekanligini yaxshiroq tushunish uchun qovurg'a kemirchagiga va boshqa usullarni ko'rib chiqamiz ko'rib turganingizdek to'q kul rangdan boshlanib qismlar zamonaviy asrga o'tgan sayin ular tobora oq rangga aylanadi shuningdek har bir skeletda ishlatiladigan metal va jihozlar zanglamaydigan po'latdan bo'ladi mening bilimim sanoat dizayni bilan bog'liq shuning uchun agar biz skelet tizimining qanday bo'lishini o'rgana olsak tarixning qaysi qismini va uni qaysi kompaniya tomonidan ishlab chiqarilganligini yaxshiroq tushunishimiz mumkin bo'ladi jon bilasizmi men mə? sizni hayratingizni va sizga o'z ishingiz yoqishini ko'rib turibman jon rokfeller agar men ikki turdagi odamdan birini tanlashim kerak bo'lsa masalan g'ayratli va juda tajribali odamdan birini tanlashim kerak bo'lsa men albatta birinchisini tanlayman chunki g'ayrat juda muhim narsa degandi sizga esa shu g'ayratni hech qachon yo'qotmasligingizni tilab qolaman sizga ham katta rahmat bugun kelganingiz uchun ham tashakkur rahmat xursandman do'stlar menimcha juda ham qiziqarli intervyu bo'ldi sizlarga yoqqan bo'lsa bitta like sizlardan o'rgilib ketsin faqat dislike bilan adashtirib yormang. xullas kalom Mr. otabek tv kanalida va dunyoda yagona bo'lmish odam suyagini sotadigan do'kon Jones ko'rishganda ko'rishguncha.